Mehrni so'ramang mendan so'roqlab. G'ururim berkitgan ko'zimni bog'lab. O'zgargan insonlar ishoning bugun, oqibat anchayin ketgan yiroqlab. Hurmating belgisi bugun nomingda, go'yoki manmanlik oqar qoningda. Pul bo'lsa dunyoni kaftda tutarsan, do'stlar ham olqishlar to'rt tomoningda. Bugungi haqiqat shu erur inson, bir g'arib omonat topshirsa-da jon, qabriga hurmatla tuproq tortguvchi. Do'stlari kelmasa bu qanday zamon? Ey inson, berilma mansab kibrga. Zamin Allohnikidir, sekin tush yerga. Kun kelib bandamiz, rizqimiz bitsa, foniy karvonida.